Assalomu alaykum, hurmatli universitetimizning birinchi bosqich talabalari. Sizlarni eng avvalo Toshkent davlat yuridik universitetiga muvaffaqiyatli qabul qilinganligingiz bilan chin yurakdan qutlab, ulkan zafarlar tilab qolamiz. Ushbu videorolikda siz Toshkent davlat yuridik universiteti xorijiy tillar kafedrasi o'qituvchilar tarkibi hamda birinchi bosqich talabalari uchun tayyorlangan yuristlar uchun ingliz tili moduli, ya'ni fani haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, kafedrada 22 nafar professor o'qituvchilar faoliyat olib borib, har bir pedagog o'z metodik mahorati bilan ajralib turadi. Ular xorijiy va mahalliy yetakchi universitetlar bitiruvchilari, turli xil diplom va sertifikatlarga ega kadrlardir. Kafedraning bir necha professor o'qituvchilari AQShning Webster universiteti, Borough Community College va yana Yevropaning bir qator davlatlarida, jumladan Buyuk Britaniyaning London Metropoliten universiteti, Norwich universiteti hamda Fransiyaning Versal akademiyasini muvaffaqiyatli tamomlagan iqtidorli, tajribali va mas'uliyatli pedagoglardir. Kafedraning deyarli har bir a'zosi CELTA, TESOL, IELTS, TOEFL, SEFAR va boshqa bir qator xalqaro sertifikatlarga ega. Bundan tashqari, professor o'qituvchilar ilmiy faoliyat bilan ham qizg'in shug'ullanib kelishmoqda. Ular orasida PhD darajasiga ega mutaxassislar ham bor. Yuristlar uchun ingliz tili moduli bu birinchi kurslarga mo'ljallangan modul bo'lib, uni bir akademik yil, 2 semestr davomida o'zlashtiriladi. Bakalavr diplomini qo'lga kiritish uchun ma'lum bir kreditlarni jamlash kerak talabalar. Ulardan 10 kredit aynan yuristlar uchun ingliz tili moduliga ajratilgan. Ushbu kreditga ega bo'lish uchun talaba 250 soatlik yuklamani bajarishi shart. Ushbu yuklamadan 90 soat bu amaliy mashg'ulot soatlari, ya'ni auditoriya soatlari bo'lib, professor o'qituvchilar tomonidan olib boriladi va talabaning ishtiroki albatta muhim ahamiyat kasb etadi. 250 soatdan 10 soati esa baholashga ajratilgan. Qolgan, ya'ni 150 soat bu talabaning mustaqil ta'lim olishi uchun yo'naltirilgan soatlardir. Amaliy mashg'ulotlarga ajratilgan 90 soat davomida talaba 24 ta mavzuni o'zlashtirishi shart. Jarayon davomida til ko'nikmalari hamda yuridik terminlarga oid bilimlar oshirib boriladi. Baholashga ajratilgan 10 soat oraliq va yakuniy nazoratlarga yo'naltirilgan bo'lib, 2 semestr davomida 4 ta nazorat ishlari talabalar tomonidan taqdim qilinishi ko'zda tutilgan. Mustaqil ta'limga ajratilgan 150 soatga keladigan bo'lsak, talaba har bir semestrda professor o'qituvchi bilan maslahatlashgan holda 75 soatdan mustaqil ravishda fan yuzasidan bilimlarini oshirishga qaratishi lozim. Modul tarkibiga chuqurroq kirgan holda tushuntiradigan bo'lsak, unda yuristlarning ingliz tili ko'nikmalarini rivojlantirish uchun eng muhim bo'lgan ma'lumotlarni 24 ta mavzuga jamlanganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu mavzular 2 ta semestr davomida 12 ga bo'lib o'rganiladi. Modulning maqsadi bu: talabalarda o'qish, tinglab tushunish, yozish va gapirish ko'nikmalarini rivojlantirish bilan bir qatorda yuridik sohaga oid bo'lgan terminlar bilan yaqindan tanishtirish hamda qonun hujjatlarini til nuqtai nazardan tahlil qila olish mahoratini shakllantirishdan iborat. Ushbu modulni o'zlashtirishni boshlashdan oldin kafedra tomonidan maxsus tayyorlangan test yordamida talabalar levellarga ajratiladi. 3 level mavjud bo'lib, har bir level uchun kontentlar turlicha shakllantirilgan. Bundan maqsad har bir talabaga individual yondashuv uslubini shakllantirish hamda ushbu uslubdan to'g'ri foydalanish, talabalarning til o'rganishdagi muammolarini aniqlash va bartaraf etishga qaratilgan. Bu maqsadga erishishda eng oxirgi innovatsion metodlardan, ya'ni communicative language teaching metodidan unumli foydalanish ham nazarda tutilgan. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak,
Yuristlar uchun ingliz tili moduli bizga sodda va shu bilan bir qatorda mahorat bilan CV, rezyum, rasmiy va norasmiy xatlar, shartnoma tuzish, memorandum yozish kabi murakkab bo'lgan yozuv turlarini sohaga bog'lagan holda o'rgatadi. Shuningdek, tilning boshqa ko'nikmalari ham amaliy mashg'ulotlar va mustaqil ta'limga ajratilgan soatlar davomida izchil rivojlanib boradi. Bundan tashqari talabalar darsdan bo'sh vaqtlarini unumli o'tkazishlari uchun hozirgi kunda kafedra tomonidan 4 to'garak muntazam faoliyat olib bormoqda. Ular Young Lawmakers, Start Legal English, Write Right va Better Readers. Har bir to'garak o'zining ta'limga bo'lgan noan'anaviy yondashuvi bilan ajralib turadi. Misol uchun Young Lawmakers to'garagi ushbu to'garakning 40 ga yaqin a'zosi bor. Ular ingliz tilida so'zlashuvchi mamlakatlar qonunlari va huquqiy hujjatlarini o'rganib chiqib, tarjima qilishadi hamda yig'ilgan ma'lumotlar asosida yangi qonun loyihalari tayyorlashadi. Start Legal English to'garagida esa talabalar ingliz tili lug'at boyligini oshirish bilan bir qatorda turli yuridik sohalarga oid yangi so'zlar, terminlar, so'z birikmalarini o'rinli qo'llashni, davra suhbatlari, qizg'in savol-javob va debatlar o'tkazish yo'li bilan chuqur o'zlashtirishadi. Kafedraning 3-chi to'garagi bu write-write to'garagi, u yozma nutqni rivojlantirishga qaratilgan. Bilamizki, yuristlar asosan hujjatlar bilan ish olib borishadi va bunda yozma nutq ko'nikmalarini chuqur egallash muhim ahamiyat kasb etadi. 4-chi to'garagimiz bu Beta Readers deb nomlanib, haftada bir marotaba talabalar to'planib, ingliz tilida detektiv janriga oid kitoblar o'qib, uni muhokama qilishadi. Bundan tashqari, mashg'ulotlar davomida turli xil musobaqalar ham tashkil qilinib turiladi. Ushbu videoda yana bir muhim ma'lumotni berib ketishni joiz topdik. Bu ma'lumot xalqaro TOLUS sertifikati haqida bo'lib, hurmatli talabalar, kelajakda ushbu so'zga huquqiy faoliyatingiz davomida juda ko'p marotaba duch kelishingiz mumkin. TOLUS so'zi bu nima? Bu bo'lajak yurist va amaliyotchi yuristlarning ish faoliyatida ingliz tilini aniq, to'g'ri, ravon va ishonch bilan qo'llay olish ko'nikmasini baholash imtihonidir. IELTS xalqaro sertifikat taqdim qiladigan imtihon bizning umumiy ingliz tili ko'nikmalarimizni baholab bersa, TOLUS imtihoni yuridik sohaga oid bo'lgan ingliz tili ko'nikmalarimizni baholaydigan xalqaro imtihon hisoblanadi. TOLUS sertifikati 3 levelda taqdim etilib, ular Foundation, Higher va Advanced levellarga ajratilgan. Yuristlar uchun ingliz tili modulini muvaffaqiyatli tamomlagan talaba sohaga oid bilimini tekshirib ko'rish maqsadida imtihon topshirishi mumkin. Chunki yuristlar uchun ingliz tili moduli tarkibidagi mavzular aynan TOLUS imtihoni mavzulariga mos ravishda ham tayyorlangan. Ushbu sertifikatga ega bitiruvchi nafaqat mahalliy, balki xorijiy yetakchi tashkilotlar uchun muhim bo'lgan kadr hisoblanadi. Shu va shunga oid ma'lumotlarni hamda modulni o'zlashtirish uchun barcha kerakli kitob va fayllarni elektron variantlarini distant.tsu.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar asosan shulardan iborat edi. Hurmatli talabalar, shuni bilishingizni istar edikki, modul ma'lumotlarini chuqur o'zlashtirishda sizlarga kafedra professor-o'qituvchilari doimo yordam berishga tayyor. O'qishlaringizda yana bir bor muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Hurmat bilan, xorijiy tillar kafedrasi professor-o'qituvchilari.